Assalomu alaykum, Tahlil MMA kanalining ashaddiy muxlislari. Bugun sizlarga UFC olamida ro'y berayotgan qaynoq yangiliklarni namoyish etamiz. Keling, dastavval yangiliklar menyusi bilan tanishib o'tsak. Zarruh Adashev 9-may kuni UFC'da jang qiladi. Donald Cerrone'ning yangi jangi ma'lum bo'ldi. Dominic Reyes jangdan keyin nimalar dedi va boks afsonasi Floyd Mayweather haqida bo'ladi. Zarruh Adashev jang qiladigan UFC turnirining to'liq kardi e'lon qilindi. UFC'da jang qilib va yutqazib kelayotgan Zarruh Adashev yana bir bor 8-mart kuni, bizning vaqt bilan esa 9-may kuni ertalab amerikalik Ryan Benoitga qarshi oktagonga ko'tariladi. Jang UzReport telekanalidan jonli efirda translyatsiya qilinmaydi. Shunday ekan jangni shu hafta yakshanba kuni jonli efirda ko'rmoqchi bo'lganlar uchun shu kanalimizda havola, ya'ni silk orqali ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va jang payti jangni birinchilardan bo'lib tomosha qiling. Ushbu oqshomning to'liq kardi e'lon qilindi. UFC on ESPN 24 turniri Las Vegasda bo'lib o'tadi. Oqshomning asosiy jangi Donald Cerrone Alex Moronaga qarshi raqiblik qiladi. Turnirning barcha juftliklari bilan tanishing. 2 kunlik tanaffusdan so'ng UFC jangchisi Dominic Reyes mag'lubiyat haqida fikr bildirdi. Nihoyat, menga qadrli bo'lgan insonlar qarshisiga keldim. Jangdagi voqealarni barchasini qafasning ichida qoldiraman. Men bir vaqtning o'zida xursand va xafa bo'ldim. Jangda mag'lub bo'ldim. Biroq men shu jangga chiqdim va haqiqiy erkakdek olishdim. Menga bu o'yin yoqadi. Men yanada yaxshiroq bo'lib qaytishga va yana avvalgi holatimga qaytishga harakat qilaman. Shuningdek, Irjini ajoyib g'alaba bilan tabriklayman, dedi Dominic Reyes. UFC jangchisi Donald Cerrone jangiga 4 kun qolganida yangi raqib topildi. Unga UFC on ESPN 24 kechasida Alex Morono raqiblik qiladi. Eslatib o'tamiz, 38 yoshli jangchi yakshanba kuni Diego Sanchezga qarshi jang qilishi lozim edi. Biroq Sanchez kutilmaganda jarohat olgandi. Shundan so'ng Diego UFC bilan xayrlashgandi. Ma'lumot uchun, Donald Cerrone so'nggi bor Nick Priasaga qarshi jang qilib, durang natijasini qayd etgandi. Jang shu hafta bizning vaqt bilan 9-may kuni bo'lib o'tadi. Bu jangda hamyurtimiz Zarruh Adashev ham jang qiladi. Jangni jonli efirda ko'rmoqchi bo'lganlar uchun Telegramdagi Tahlil MMA deb nomlangan kanalimizga kirib, silk orqali ko'rishingiz mumkin bo'ladi. 5 vazn toifasida sobiq jahon chempioni Floyd Mayweather o'zi ringga to'qnash kelgan eng kuchli bokschi kimligini aytdi. Men to'qnash kelgan eng kuchli bokschi bu Manny Pacquiao. Hammasi uning ringda harakatlanishiga bog'liq. U judayam kuchli va ajoyib bokschi. Men Pacquiao'ning nega bunchalik ko'p darajada g'alaba qozonganini va nima uchun shon-shuhrat zaliga qabul qilinganini juda yaxshi tushunaman, dedi Mayweather. Eslatib o'tamiz, 2015-yilda Mayweather Pacquiao'ni ochkolar hisobiga ko'ra mag'lub etgandi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Sizlar bilan har doimgidek UFC yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Tahlil MMA kanali edi.